Ko'mir tanlamas aqlli kotellarimiz. Assalomu alaykum, Ekoturim kuzatuvchilari. Bugun 14 dekabr 2025-yilgi bu videolarimiz. Bizda aqlli kotellarimiz 100 kvadratdan 350 kvadratgacha hozirgi kunga наличие da bor. Kimga shunaqa aqlli ko'mir kotellar kerak bo'lsa yoki gaz kotellar kerak bo'lsa yokida arzonroq variantida ko'mir kotellar kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bitta заправка si bilan 9 soatdan 13-14 soat yonib beradigan aqlli kotellarimiz bo'ladi. Narxlari 100 kvadratlilarda 6 million 700 ming so'm, 200 kvadratlilardiki 7 million 700 ming so'm, 300 kvadratlilardiki 8 million 700 ming so'm bo'ladi. Оптом narxlarda birinchi qo'l o'zimizda ishlab chiqarish bo'ladi. Vodiyga доставка larimiz bepul bo'ladi. Shaharda, Farg'onada uylargacha, qolgan shahar markazlariga bepul bo'ladi. Manzil Kirgili eski temir bozori. Ro'parada qizil saman mo'ykamiz bor. Bu tomonda yopiq stadionimiz, Kirgili Konechka.